Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Sutli qahva foydalimi? Sutli qahva ichmagan ma'qul. Boisi bunda ikki mahsulot bir-birini foydali xususiyatlarini kamaytiradi deb o'ylaymiz. Aslida-chi? Aslida qahva hozir oqlandi. Kuniga 6 finjongacha ichilgan qahvaning zararidan foydasi ko'proq. Sutning zarari to'g'risida ilm, fan va tibbiyotdan yiroq bo'lganlargina aytishadi. Bu ikki mo'jizaviy mahsulotni aralashtirish xavfli deyilishiga asos yo'q. Faqat refluks kasalligi bundan mustasno. Agar jig'ildon qaynashiyu kekirishidan qiynalsangiz, qahvaga ruju qo'ymaganingiz ma'qulroq. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.